Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi video roligimizda traktor MTZ82 obunachilarimiz tomonidan yuborilgan срочно sotiladi. Ishlab chiqarilgan yili 2006. Traktor holati zo'r do'stlar, biron aybi yo'q. Hamma tarafi 100% ideal holatda bo'lib turibdi. Zavodsiyga o'ziniki deb hamma joyi. Balonlar yangi, ko'p ishlatilmagan, 3,5 ming soat ishlagan ekan. Narxi 115 ming somoni aytilish, yana savdo bo'ladi. Faqat traktorning oldiga borib savdo qilasizlar do'stlar. Pulig bilan qo'shib beriladi. Telefon nomerlari 935-00-17-18. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Tajbas kanalidan salom deb qo'ying do'stlar.